O'zbekiston Airways talabalar uchun maxsus chegirma e'lon qildi. Assalomu alaykum qadrli mehmonlar. Agar siz kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Videolarni like bilan baholashni unutmang. O'z shahridan uzoqda joylashgan oliy muassasalarda tahsil olayotgan talabalar uchun joriy yilning 28-dekabrdan 2022-yilning 10-yanvarigacha O'zbekiston Airways ichki qatnovlarga chiptalarni 50% chegirma bilan xarid qilishlari mumkin. Avia chiptalarni aviakompaniya filiallaridan xarid qilish mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, bugungi tezkor xabarlarimiz mana shulardan iborat. Edi tezkor xabarlarni o'tkazib bormaslik uchun kanalga obuna bo'ling, videolarni like bilan baholashni unutmang. Sog' va salomat bo'ling.